Aka, boshqalarni hayoti bizga qiziqmasu. Nimaga ularga bizni hayotimiz qiziq ekan, a? Зайду с мороза в дом, скину куртку, перчатки. Согрелся, все в Nomardi ham, mardi ham bir zamondamiz. Ishlarini bitirib ham biz yomondamiz. Hech qachon siz bilan do'st bo'lolmaymiz. Yigit sinalmasin ekan ham to'qchilikda, yigit sinalmasin ham yo'qchilikda. Ot bersam minmadi qashqasi bor deb. Bilaman, senda bundan zo'r boshqasi bor deb. Yugurib yugurib charchadi dunyoni tor deb. Yigit sinalmasin ekan pastkashchilikda, yigit sinalmasin ekan nomardchilikda. Eshitib ko'ringda chin do'stlar haqida. Endi insonda do'stlar ko'p bo'ladi, lekin chin do'stlar bitta bo'ladi yo yarimta bo'ladida, ikkita, uchta bo'lmaydi. Gapimga qo'shilganlar yo qo'shilmaydiganlar bo'lsa, kommentda qo'shiqni eshitgandan keyin, xudo xohlasa, yozib qoldirasizlar gaplaringizni. Hech to'lmagan shum nafsning qari, dunyo yig'ma qolgaydir bari. Xiyonatdan yurguvchi nari, bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Faqat nafsi borlardan ko'ra, bilmas tili yovlardan ko'ra, va'dasi ko'p, va'dasi ko'p yorlardan ko'ra, bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Boshingga g'am solganda soya, topgan moling qilmas himoya. Boshingga g'am solganda soya, yiqqan moling qilmas himoya. Omad ketsa yuz burmaydigan, bir chin do'sting bo'lsa kifoya. Bir chin do'sting, ey, bo'lsa kifoya. Molingga emas, oringga sherik, ham yo'g'ingga, boringga sherik. Umr bo'yi sen bilan tirik, bir chin do'sting, ey, bo'lsa kifoya. Umr bo'yi sen bilan tirik, bir chin do'sting, ey, bo'lsa kifoya. Bir chin do'sting, ey, bo'lsa kifoya. Shunaqa gaplar. Mendan sotqinlikni kutmanglar. Otam "Gapingga javob berolsang, gapir" deb o'rgatganlar. Mehr oqibat o'zgarib ketgan, bizda yo'q. Sani hech kim eslamaydi, demak puling yo'q. Xafa bo'lma, kim nima qiladi bu chiroyligingni. Hammaga qiziq, qachon olasan o'zi oyligingni. Bu hayotda sevgiga loyiq faqat ona bo'ladi. Boshingga kulfat kelganda bitta shu ona yig'ladi. Soxta do'stlar intiladi, sanga g'amxo'rlik qiladi. San uchun jonini bergan yolg'iz bu ota bo'ladi. Bo'lganda pul, yaqinlaring o'zgaradi. Bo'lganda pul, oshna jo'ra ko'payadi. Bo'lganda pul, sani qadring o'zgaradi. Bo'lmasa pul, aytchi, kim sani eslaydi? La robba illalloh. Allohdan boshqa Rob yo'q. La xoliqa illalloh. Allohdan o'zga yaratuvchi yo'q. La mu'tiya illalloh. Allohdan boshqa beradigan hech kim yo'q. Va la mani'a illalloh. Allohdan boshqa man qiluvchi yo'q. La mu'izza illalloh. Allohdan boshqa aziz qiluvchi yo'q. Va la mudilla illalloh. Allohdan o'zga xor qiluvchi yo'q. Vaziyat o'zgarsa ham, maqsading hech ham o'zgarmasin. Do'stim, siringni aytma hech kim, dushmaning eshitmasin. Hammadan qolib ketar o'tkinchi narsaga ishonma. Qiynalsang agar, jigarim, qonga qon va jonga jonma. Yurgan ko'chalar huvillab qolgan, hech kim o'tmaydi. Biz qilgan ishlarni qara, bugun hech kimsa qilmaydi. Yiqilganda sanga hech kim sanga joni achimaydi. Chin ekan do'st hech qachon yaqin jigarini chopmaydi. Omading ketganda qarachi, yoningda kimlar qoldi? Manimcha, hech kim qolmadi, faqat ota ona qoldi. Bu hayot ekan, har birimizni sinab sindirarkan. Bir burda nonni qadrini faqat och qolgan bilarkan. Bo'lganda pul, yaqinlaring o'zgaradi. Bo'lganda pul, oshna jo'ra ko'payadi. Bo'lganda pul, sani qadring o'zgaradi. Bo'lmasa pul, aytchi, kim sani eslaydi? Bo'lganda pul, yaqinlaring o'zgaradi. Bo'lganda pul, oshna jo'ra ko'payadi. Bo'lganda pul, sani qadring o'zgaradi. Bo'lmasa pul, aytchi, kim sani eslaydi? Mehr oqibat o'zgarib ketgan, bizda yo'q. Sani hech kim eslamaydi, demak puling yo'q. Xafa bo'lma, kim nima qiladi bu chiroyligingni. Hammaga qiziq, qachon olasan o'zi oyligingni. Bu hayotda sevgiga loyiq faqat ona bo'ladi. Boshingga kulfat kelganda bitta shu ona yig'ladi. Soxta do'stlar intiladi, sanga g'amxo'rlik qiladi. San uchun jonini bergan yolg'iz bu ota bo'ladi. Bo'lganda pul, yaqinlaring o'zgaradi. Bo'lganda pul, oshna jo'ra ko'payadi. Bo'lganda pul, sani qadring o'zgaradi.